Hammasini Slavyanzevskiy. Alislar, yaxshimisizlar? Ertalabdan turdim. Videoni yaxshilab sizlar bilan kayfiyatni yormoqchi edim. Birinchi videomni olmoqchi edim. Qo'rqib ketdi. Kayfiyatim. Ya'ni mana bo'ldi. Birinchi kunlarim 9 ta kechasi shunday kimdir o'g'ri deb o'ylab qoldim. Sizlarga quruq bo'ladi deb o'yladim, shuning uchun yormay qo'ydim. Narsalar turibdi. Xo'p. Tanakorlar turyapti. Ehtimol uchun зажигалка kerak dedi. Xo'sh, shu Samiya, ey Samiya, qalaysiz? Samiya. Qalaysiz, yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Ha, qalaysiz? Obunachilarimga salom deb qo'ying. Birinchi videoga like bosishsin. Hammaga salom, Zeus obunachilari. Hamma obuna bo'lib like bossin, chunki video qiziqarli bo'ladi. Ну, qanaqa video olishmayman. Man ketdim, man ishlarim bor edi. Mayli. Man qanaqa tushunmadim. Samiya, eshitdingizmi? Anavi qudug'imiz bor-u. Shu sehrli quduq ekanda, ana shunga pul tashlasangiz 2 barobar u qaytib chiqarkanda. Yo, просто kutish kerak ekan. Просто vaqt kerak ekanda, 3 soatcha vaqt o'tkazsa, pul chiqar ekan. Yo'q, rostdan. Yo'q, rostdan, ey, sizga aytyapman, rostdan lekin. Sinab ko'ring, qolgan jitellarni tunda yig'ing, hamma birgalashib tashlaylar. Yaxshi. Mana siz tashlamaysizmi? Yo'q, mani bitta o'rtog'im tug'ilgan kuni edi, o'sha yoqqa borib kelib keyin tasharman. Man просто buni qishloqdan bittasi o'g'riligini bilaman, sochimni bu qishloqda, shuning uchun ham man bunaqa mexanizm qurdim. Mana bunga pul tashlansa, masalan, bunaqasiga keladi-da. Endi mana shu yerga chiz qo'ysam, chatirib ko'ramiz. Sinab ko'rdim, men kecha keldim. Bitta sandiq yo'q edi. Sandiqlarni topib keldim. Mana hamma yoqda tayyorlab qo'yganman. Qishloqni o'marib ketamiz. Murod bilan gaplashamiz. Mana shu yerda ozgina qolaychi. Ну, man unda kechroq videoni yoqaman. Yoki gaplashamiz. Tepada kechroq man videoni yoqaman. Hozir videoni to'xtatib turaman. Короче, bolalar, mana tun bo'ldi уже. Bular nima qilishyapti? Tepada turishganini eshityapman. To'chini chiqadimi o'zi? Samiya, to'chini chiqadimi? Ha. Yo'q, unaqada chiqsa biz hamma pulimizni tashlaymiz. Давай, tashlanglar. Unaqa qilingan bo'lsa, bir g'ochdan bittadan tashlashni boshlanglar. Давай, tashla, tashla, tashlayveringlar. Yo'ldan nima? Уже 42 ta bo'lib qoldi. Yaxshi, hamma pulni tashlab bo'ldimi? Ha, tashla, tashla. Menda bor, tashladik. Mayli, men o'zimni pulimni ham olib chiqaman. Bo'ldi, do'stlar, bo'lyapti. Bo'ldi, tushunmayapman. Mana shu yoqqa kelib bosimlangan joyda bo'lyapti. Bosim kuchayib ketdimi? Mana qaranglar, men 4 stakda ishlamoqchiman. Yaxshi. Balkim 8 stak bo'lib chiqadimi endi shunda? Hammani omadi kelib 2 stak kam bo'ldi. Yo'q, shu. Tushsa-yu bu ham. Yaxshi tushdi. Yaxshi qarang. Endi 3 soatdan keyin yoki ertalabmi shu quduq yoniga kelasiz. Mayli, hamma uy-uyiga ketishi mumkin. Men ketdim. Hammasi ketishyapti. 3 soatda chiqishadi. 3 soatgacha ular hammasini qanaqadir sekin kelyapti. Nimadir o'rtani qarab chiqaymikin? Ha, o'tyapti-ku. Bir donadan o'tyapti. Mana bir donadan o'tyapti ekanda. Tezroq. Ular kelsa yo'q, 8ta kelib qolyapti. Do'stlar, kelishi hammasini puli shunchamikan deb o'ylab qolaman. Bitta shu qanaqadir apparat. Xo'p. Xafa bo'lmaslar, obunachilar, men sizlarga buzilishlarimiz bo'lmasin deb tayyorlab keyin anaqa qilyapman-da. Mana aytganim to'xtab qolyapti. To'xtab qolmayapti bu yoqda. Bu yoqda ham to'xtab qolmayapti, faqat tushmayapti. Mana tushyapti. O'tdi deyapti. Yaxshi, bolalar 3 soatlarda. O'zi ertalab tushib qolmasa bo'ldi-da bolalar. Farqi nima? Bo'ldi hamma bu. Xo'p. Qancha pul keldi? Hammasini sottiradi. Bo'ldi, papirlarni sindirib yuboraydi. Xo'p. Sindirib yuborsam. Boshqa bo'lmagan. Voy. Nima bunaqa tushyapti? Men mana shu orqali tushdim. Yo'lga tushmayapti. Ha, faqat shunga tushyapti ekanda. Mana tepadan tushyapti. Mana endi tushaveray. Bo'ldi, bo'ldi, hammasini sindirib olaman. O'qib tushaversin, mana shu ketsam, buyoqqa o'qimay qoldi. O'qmayapti, bu yoqqa ham o'qmayapti. Bo'ldi. Mana keyin yig'ishtirib, bularni solib qo'yaman. Bo'ldi. Mana shuncha bo'ldi. Mana to'xtang. Tashlab ketishim kerak. Tavakkalla kerak. Yo'q, biz endi qochib ketishimiz kerak. Ey! Ey, samiga 3 soat bo'ldi. 3 soat bo'ldi, chiqmayapti. Yo, Zeus ekan. Zeus o'g'irlab qochyapti. Ashtan chiqqanini ko'rdim. Uy, qochdim. O'g'lanchilar, xayr. Ana bular o'qimdan kelsa bo'ldi. Zeus ekan, orqasidan borsam, bizni pullarni qutqar, o'g'irlab ketdi Zeus. Bor tezroq. Zeus o'g'irlab ketdi. Qochdi, qochdi. O'g'lanchilar, ham zo'r video. Voy, suvga tushdi. Obunachilar, hammalarga rahmat. Sog' bo'linglar. Obuna bo'linglar, like bosinglar, komment. Ana kelyapsiz. Barchaga xayr. Xayr hammaga.